Bu dersimizde sizler bilen user, location ve time iconlarını tayyorlashni o'rganamiz. Demek ki birinchi navbatda user iconini tayyorlashdan boshlaymiz ishimizni. Xo'p, e'tibor qilsak, bu yerda o'ziga xos ikkita shakldan iborat. Bittasi kichikroq, ikkinchisi kattaroq bo'lgan doira va ikkinchi doiramiz yarimta holatda joylashgan. Demek bunun için ellips tool'dan faydalanırız. Ellips tool'unu çizip alırız. Delik border verirız. Border'ını ne kıldım? Size'ını 2 piksel kıldım. Border rengini kora gibi boyayayım ben. Hacmini kattaroq qilamiz. Tahminen bana 12 piksel atrafı da kıldık. Hodu şundan Ctrl C bilen. Kim Ctrl V'ni basıp kopya aldım. Ve Shift ve Alt tugmalarını basıp nima qilaman? Biroz kattalashtiraman. İçidagi filini o'chirib qo'ysak, içidagi delik birinchi chizib olgan delik kichikrog'i ham ko'rinib turadi. E'tibor bersak, kattasini qanchalik kattalashtirdim? E'tibor bersak, shundan 2 piksel kattaroq bo'ldi. Shunda 12 bo'lsa, bu 2 piksel emas, ya'ni 4 piksel kattaroq bo'lgan ekan, 16 ga 16 bo'ldi. Xo'p, endi bunu pastiga joylashtirib olaman. Mana shunday holatda. E'tibor bersak, mana bitta chiziqda yotmoqda. Oraliq masofasini nima qildik? 1 piksel atrofida. Mana 2 piksel qilsa ko'payib ketadi, 1 piksel qilsa yetarli bo'ladi. Ana endi xuddi shunday Direct Selection tool bilan asos nuqtalariga o'tib olamiz. Ustiga 2 marta bosamiz. Va deylik, pastidagi nuqta kerak emas bizga, tasavvur qilaylik, uni belgiladik. Va xuddi shunday Alt tugmasini bosib, backspace'ni bossak, bitta nuqtasini o'chirib tashlaydi. Xo'p, hozir tepasini o'chirdi. Mayli, bu yonini ham o'chiramiz. Shunday belgilab backspace'ni bosamiz. Mana shunday holatda o'chirdi. Endi biz bunu flip horizontal qilamiz. Mana buni qilib turib aylantiramiz. E'tibor bersak, mana tepa qismida alohida funksiyani bosdim. Bu funksiyaning nomi adashmasam flip vertical ekan. Vertical holatda nima qildik? Ve oraliq masofasini mana xuddi shunda 2 piksel ko'rsatyapti. Mana shunday holatda masofani joylashtirib oldik. Ve o'zimizga kerakli bo'lgan iconni tanlab oldik. Biroz kattaroq ko'rinishi mumkin. Kichiklashtirsak ham bo'ladi. Misol uchun mana shu holatni o'zida kichraytirsak bo'ladi, kattalashtirsak bo'ladi. Yana holatga qarab, vaziyatga qarab bunu to'g'rilaveramiz. Demak, qanaqa qilib turib, deylik, user iconni tanlashni o'rgandik. Endi esa location iconni tanlashni o'rganamiz. Buning uchun ham doiradan foydalanamiz. Shiftni bosib, doira chizib olamiz. Taxminan 16 ga 16 qilamiz. 2 piksel qilamiz. Xuddi shunday buni ham deylik, borderini o'lchamini, filini o'chirib qo'yamiz. Va ana endi bunu ham ustiga 2 marta bosib, asos nuqtalariga o'tib olib, pastidagi asos nuqtasini tanlaymiz. Ustiga 1 marta bosib, 2 marta bosamiz tez-tez. Xuddi shunda e'tibor bersak, nima paydo bo'ldi? Qirrali burchak paydo bo'ldi. Uni birozgina deylik, klaviaturani pastki strelkasini bosib, pastroqqa tushiramiz. E'tibor bersak, mana shunday holatga kelyapti. Endi bizdagi holat birozgina farq qiladi. Buni qanday tayyorlaymiz desa, buni yana bir marta ko'rsataman. Boshqacharoq uslubda tayyorlanadi bu holati. Mana 16 ga 16 bo'lgan pikselli doira chizib oldik, qora rangga qo'ydik. Filini o'chiramiz va ana endi pen tool'dan foydalanamiz. Faqat asos nuqtalarni ustiga bosib, asos nuqtaga o'tib olib, pen tool'ni olib, deylik, biz nuqta qo'shishimiz kerak bo'ladi. Hozir nuqta qo'shishni menimcha Direct Selection tool'ni o'zi bilan amalga oshirsak bo'lar ekan. Ha, Direct Selection tool'ni o'zida e'tibor qilsak nima qilyapti? Nuqta qo'shish imkoniyatini beryapti. E'tibor bersak, birozgina pastrog'idan nuqta qo'shilgan. Mana taxminan mana shu yoqdan. Mana bitta nuqta, ikkinchisini ham xuddi shundoq mana shuni atrofidan to'g'rilab qo'yib olishim kerak bo'ladi. Taxminan shu yerdan. Xo'p, ana endi pastidagi nuqtani ustiga 2 marta bosamiz va pastroqqa cho'zamiz mana. E'tibor qilsak, bunga o'xshash holatdagi nima paydo bo'ldi bizda? Xuddi shunday dizayn paydo bo'ldi. Va o'rtasiga nima qilamiz? Bitta nuqta chizib qo'yamiz, ya'niki buni
Bu düşünce daire bilen çizer misin? Ana şunda borderda uçuramız. Filiga qora rang qo'yamiz. Mana. Umumiy holatda biz nima qildik? Bu birinchi holatini ko'rdik, biroz o'xshamadi. Ikkinchi holati nima qildi? Aynan o'zi holatidan, ya'niki biz xohlagan holatda tayyorlandi. Gruppa qilib buni xuddi shunda ikonka sifatida ishlatishimiz mumkin. Endi oxirgi ikonkamiz bu time, ya'niki vaqtni ko'rsatuvchi ikonka. Buni ham xuddi shunda 16 ga 16 bo'lgan doira chizib olamiz. Borderini 2 piksel qo'yamiz, rangini qoraga bo'yaymiz. Filini o'chirib qo'yamiz va ichidagi asosiy o'sha strelkalarni chizish uchun nima qilamiz? Line dan foydalansak bo'ladi. Xo'p, endi line'larni tanlab olamiz. Ularni ham 2 pikselga kengaytiramiz. Borderini qora qilamiz. 2 piksel e'tibor qilsak nima qilyapti? Birozgina kattaroq qilamiz. Mana mana shunday holatda. Xo'p. Alohida-alohida cho'zib olamiz. E'tibor qilsak, birozgina uzun bo'lib ketyapti. Mana shu narsani to'g'irlashimiz kerak. Xo'p, mana to'g'irlab olyapmiz. Endi birozgina doirani kattalashtirishimiz kerak ekan. Mana shunday holatda birozgina endi uchlarini nima qilamiz? Uzunroq qilib olamiz. Mana. Xuddi shundoq biz xohlagan holatda mana ya'niki time ikonkasi tayyor bo'ldi. Buni ham ko'rdik qanday holatda tayyorlaganimizni. Birozgina nima qildi? Mana bu nuqtasi birozgina mana shundoq surilib turgandi. Bunga sabab mana bu x o'qida deylik aniq raqamdan keyin nuqta 5 turgandi. Ya'niki mana shu narsani olib tashladik. Nuqtadan keyingi sonni o'chirib qo'ydik. Shunda aynan to'g'ri holatda bizga joylashtirib berdi. Demak, ushbu darsimizda 3 ta asosiy ikonkani qanday holatda tayyorlash kerakligini XD dasturida ko'rdik. Keyingi amaliyot darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.